Bo'pti aka? 26 million bo'pti ana shu. Gibridimiz. Mana bugun bozorimiz rosa qiziyapti. Qizg'in bozorimiz. Aka necha pul bo'pti? 28 millionga bermabdi mana shu bo'g'ozni. 22 million bo'pti bu novvosimiz. Mana novvoschalarimiz juda qizg'in. Necha pul bo'pti aka bu qisir? 14 million bo'ldi mana shu qisirimiz. Mana jigarlar. O'ta qizg'in bozorimiz bugun. Odam juda ko'p yangi yil arafasi. Mana jigarlar. O'ta qizg'in. Aka necha pul bo'ldi bo'g'oz? 24 million bo'ldi mana. 8 oylik bo'g'oz. Mana jigarlar, bozor o'ta ko'p, bo'zak sig'maydi hech qayerga. Bo'zak bor-u, umuman sig'maydi jigarlar. Bozor o'ta qizg'in bugun. Aka necha pul bo'ldi qo'nachi? Qisirmi? Mana shu qisirimiz 13 million bo'ldi mana jigarlar. Puli necha pul ekan buni yana bolani? Polvon? Ha? Bola navoz qo'nachi? Bolasi qo'nachi variantida. 23 million berish. Jigarlar. Ketdik ashi ishni qilib. Mana jigarlar. O'ta mollar ko'p bugun. O'ta ko'p. O'ta ko'p bugun mollarimiz. Ey do'stim, tuzukmisiz? Puli necha pul buningizni? 26 million kami bor. Bolasi nima? Bolasi kap-katta qiz. Suti nechta? 7 ta. O'ta dahshat narsa ekan. Sut yo'nalishida janivor. Telefon nomeringizni ayting do'stim. 91lik, 91lik 481, 481 87 89. 87 89. 7 litr sut, bir chini qaymog'i bor. 7 litr suti bor, bir chini qaymog'i bor. Bolasi g'onaji mana, yoniga kirib qolgan. Mana telefon nomeriga aloqa chiqaverasizlar. Qanaqa mol? Qanaqa mol so'rasanglar bor. Tirikchilik. Otlarimiz ham qo'ymayapti mana. Jigarlar o'ta ko'p odam bugun. Bozorga sig'mayapti mana. G'onajilar necha pul ekan aka? 14 dan qilishdi. Jupini mana shu rossiyskilarda 14 milliondan qisir g'onajilar bermadi. Bozor o'ta qizg'in. Rosa bo'lyapti. Xalipa. Bir qodir. Bir Ravshan. Shunga qilyapsiz. Yo'q. Aka nechi pul ekan bu shibet? Bo'g'oz qisir. 30 million aytyapti ekan, yumon ekan. Suti nechta aka? 7 litr suti bor ekan. 30 million kami bor deyapti. Yumon. Ana o'ta qizg'in ketyapti savdosi 15 million. 3,5 oylik bo'g'oz. 9 litr suti bor ekan. Chora barakada chiqadi akamiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon nomeringiz bormi? Aka o'zingiz ham olib qo'yaymi? Telefon nomeringizni aytasizmi Hoji bobo? Umrim bino bo'lib endi ko'ryapman telefon ishlatmayotgan odamni. Puli nech pul? 17 million. 17 million kami bor ekan. Chista dehqon. Tirishchilik emas. Bir soat ko'rsatib bering Hoji aka. O'ta qizg'in bugun bozorimiz. Rosa avjida. Yaxshi, rahmat. Bo'laveradimi? Qaysinga? Necha pul beryapsiz? Buni olmayman. Bor. Chiqdingmi endi? Yo'q, men olmayman. Nega qo'l solib beradi? Rosa qizg'in savdosi bo'lyapti. Necha pul beryapsan qilich? 700 ming haqqim bor olaman xolos. Aka bu yana bola necha pul aka? Yana bola. Yana bola qiziqqanlarga mana 30 million bolasini ovoz. 3 boshmi aka bu? 3 bosh ishqozlarga 30 million kami bor deyapti. Molimizni bo'ylari 1.15 plusida.